Президент матбуот хизматининг хабар беришича, Ўзбекистон Республикасы президенти Шавкат Мирзиёев, Қозоғистон Республикасы президенти Қасым Жомарт Тоқаевнинг таклифига бинаан 5-6 декабр кунлари давлат ташрифи билан Қозоғистонда бўлади. Ташриф дастурига муваффиқ Нур-Султон шаҳрида олий даражадаги учрашув ва музокаралар бўлиб ўтади. Уларда биродар халқларимиз ўртасидаги дўстлик, яхши қўшничилик ва стратегик шериклик муносабатларини янада мустаҳкамлаш йўллари кўриб чиқилади. Siyosiy muloqot va savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish, eng avvalo iqtisodiyotning turli tarmoqlarida amaliy aloqalar va aniq kooperatsiya loyihalarini ilgari surish, shuningdek, madaniy-gumanitar almashinuv dasturlarini faollashtirishning dolzarb masalalari ham kun tartibiga kiritilgan. Bundan tashqari, O'zbekiston va Qozog'iston yetakchilari xalqaro masalalar yuzasidan fikr almashadilar va mintaqaviy integratsiyaning asosiy yo'nalishlarini muhokama qiladilar. Summit yakunida salmoqli ikki tomonlama hujjatlar to'plamini imzolash rejalashtirilgan. Tashrif arafasida Nur-Sultonda ikki mamlakat yetakchi kompaniya va tadbirkorlari ishtirokida biznes forum ham o'tkaziladi.